Qiz bola bo'lib yashash, o'g'il bola bo'lib yashashdan ko'ra ancha qiyin. Siz har qadamda kurashishingizga to'g'ri keladi. Har qadamda kurashishingizga to'g'ri keladi elementar kiyimingiz uchun. Ochiq-sochiq kiyinish haqida gap ketmayapti. Siz shunchaki qaysidir kiyimni kiyishingiz uchun 58 ta odamdan ruxsat olishingiz kerak. Va bu har doim siz bilan. Siz o'qishga kirishingizda ham, siz qaysi maktabga borishingizda ham, maktabda kim bilan o'tirishingizda ham, siz qaysi sohani tanlashingizda ham, siz institutga kirmasligingizda ham, siz kimga turmushga chiqishingizda ham, farzandingiz bo'lish bo'lmasligida ham, unga qanaqa ism qo'yishingizda ham, tushunasizmi? Nimaga qiz bola kasb tanlayotganda 5 tagina kasb bo'lish kerak. Bu o'qituvchilik, bu hamshiralik, bu yoki u narsa pishirsin yoki u narsa tiksin. Nimaga qiz boladan normal qabul qilinmaydi injenerlik, fizik, qiz bola bo'lib yashash, o'g'il bola bo'lib yashashdan ko'ra ancha qiyin. Siz har qadamda kurashishingizga to'g'ri keladi. Har qadamda kurashishingizga to'g'ri keladi elementar kiyimingiz uchun. Ochiq-sochiq kiyinish haqida gap ketmayapti. Siz shunchaki qaysidir kiyimni kiyishingiz uchun 58 ta odamdan ruxsat olishingiz kerak. Va bu har doim siz bilan. Siz o'qishga kirishingizda ham, siz qaysi maktabga borishingizda ham, maktabda kim bilan o'tirishingizda ham, siz qaysi sohani tanlashingizda ham, siz institutga kirmasligingizda ham, siz kimga turmushga chiqishingizda ham, farzandingiz bo'lish bo'lmasligida ham, unga qanaqa ism qo'yishingizda ham, tushunasizmi? Nimaga qiz bola kasb tanlayotganda 5 tagina kasb bo'lish kerak. Bu o'qituvchilik, bu hamshiralik, bu yoki u narsa pishirsin yoki u narsa tiksin. Nimaga qiz boladan normal qabul qilinmaydi injenerlik, fizik